Tabruz ayyomi hammaga muborak bo'lsin. Barchaga yaxshi kayfiyat tilab, omon-omon dasturini davom etamiz. Va bizning bayramona dasturimizning navbatdagi mehmoni falsafa fanlari doktori, professor, bayramlar tadqiqotchisi Usmonbek Qoraboyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat, sizga ham bayramlaringiz muborak bo'lsin. Xush keldingiz, Usmon aka. Domla, biz Navruz ayyomini qadimiy bayram deymizda, lekin uni tarixini ko'pchilik uncha yaxshi bilmaydi. Aytingchi, Navruz ayyomining ildizlari qaysi asrlarga bog'liq va aynan Navruz bilan bog'liq ma'lumotlar bizgacha qaysi asrlarda yetib keldi? Rahmat savol uchun. Gap shundaki, biz Navruzni tarixini, nimani tarixini yaxshi bilsak, o'shani qadrlay boshlaymiz. Navruzni ham agar biz tarixini, ildizlarini yaxshi bilsak, bayram chiroyliroq, go'zalroq, mazmunliroq o'tadi. Shu haqida batafsil. Navruzni tarixini bilib qo'yganimiz yaxshi bo'ladi. Albatta, yana ham qadrliroq bo'ladi. Albatta, yashay. Navruz inson bilan birga paydo bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Chunki inson o'sha ildizlari o'sha yerga ketadi. Navruz keyin paydo bo'ladi, lekin ildizlari o'sha joyga boradi. Mana misol uchun avval insonlar hayotga mono qarash qilgan, bir xil qaragan. Ajratmagan. Yaxshi yomon. Keyin vaqt kelib dualizm paydo bo'ladi. Hayotda yaxshilik bor, yomonlik bor, issiqlik bor, sovuqlik bor, olijanoblik bor. Qutbillik bor, shularni asta-asta odamlar ajrata boshlaydi. Shu ajratishda yilni ham ajratadi. Yilni ham ikkiga bo'ladi, qishga, yozga. Qish yoz ikki fasl bo'lgan. Odamlarni dastlabki ongida. O'sha qishni oxiri, yozni bahorni, o'sha endi keyin bahor bo'ladi, o'sha yozni boshlanishi shu Navruzga bitta chashmasi o'sha yerga borib taqaladi. Endi Navruzni isbot qilish mumkin bo'lgan nimasi, undan 4000 yil oldiniga isbot bor. 4000 yil oldin. 4000 yil oldin. Nega deganda, o'sha nima ekan o'sha Narshahi o'zini Buxoro asarida bundan 3000 yil oldin shu Buxoroda Siyovushni qoni to'kilgan joyda bahorni kutib qurbonlik qilishardi xalq, o'sha yerda buni bayram qilishardi deb yozadi. Endi Siyovush degan u bu tarixiy shaxs bo'lgan. U uni keyin afsonaviy shaxsga aylantirib yuborishganda o'sha vafot etgan qoni to'kilgan joyda har doim bayram qilishgan. Endi eng muhimi lolalarni ham o'sha Siyovushning qoni o'sib chiqdi. Siyovushning qoni lolalarga aylandi degan afsonalar ham bor. Shunaq qilib o'sha Navruz shakllana boshladi. Qaysi xalqlar Navruzni nishonlaydi va o'zaro farqi bormi mana shu bayramni nishonlashdi? Albatta, Navruzni tarixi umuman deyarli hamma xalqlarda bahor bayramlari bor. Deyarli hamma. Yaponlarda ham, xitoyliklarda ham, eroniylarda ham, arablarda ham, ruslarda ham. O'sha har xil mamlakatda har xil nishonlangan. Taomlar bilan bog'liq qandaydir rivoyatlar bormi? Albatta, endi Navruz bilan bevosita bog'liq taomlar ko'p. Endi sumalak, halam, ko'k somsa, ko'k chuchvara va hokazo. Eng muhimi sumalak bu shohona taom. Sumalak juda muhim rol o'ynagan. O'sha afsonalar bor sumalak haqida. Misol uchun bir ayol bolalari uyda qolgan, bolalari och qolgan, bolalari uxlayotgan bo'lgan, endi bolalarini boqish kerak, ko'chaga chiqqan. Endi bahor kelayotgan vaqt bo'lgan. Qarasa, endi bir yerda maysa ko'kargan. Shu maysani olib kelib, yuvib qozonga solib qozonga solib, maydalab, yuvib, solib qozonga solsa ajoyib taom chiqadi. Shaxsan o'zingiz ushbu bayramni qanday nishonlaysiz? Men o'sha Navruz kuni ertalab turib yaxshi niyatlar qilaman. Shu yaxshi niyatlarimdan biri shu yil davomida o'tgan yili qilmagan narsalarim bu yil amalga oshsin deyman. Shu menga yaqin odamlar va umuman yaxshi odamlarga yaxshi bo'lsin degan bosh niyatim bor. Navruzga qanday niyat qilsang, qanday nishonlasang, keling shuni.
Shuning uchun hammamiz Navro'z kuni yaxshi niyat qilaylik. Uni yaxshi kutib olaylik va yilimiz yaxshi o'tsin. Usmon aka, rahmat kattakon. Aytganingiz kelsin. Rahmat. Mazmunli suhbat uchun, tashrifingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz sizga. Albatta, chiroyli ma'lumotlar uchun, juda ham chiroyli suhbat uchun, tilaklaringiz uchun katta rahmat deymiz. Azizlar, aynidan barcha e'tiborimizni poytaxtimizdagi Navro'z bog'iga qaratamiz. Bugungi bayram dasturlari aynan ushbu maskanda bo'lib o'tadi. Bog'da nima gap? Shahnozaxon, Lolaxon, marhamat.